Vobkent Buxoro viloyati tarkibidagi shahar va tuman nomi. Vobkent eng qadimiy shaharlardan biridir. O'rta asrlarda Vobkent atrofida bir qancha qishloqlar, qal'alar bo'lgan. Tuman hududi cho'l bilan voha orasidagi tekislikda joylashgan. 14-asrga oid tarixiy manbalarda shahar Vobkena nomi bilan tilga olinadi. 16-asrdan boshlab Vobkent ikki nom, Vobkena va Komod deb yuritila boshlangan. Vobkent nomini o'g'iz shevasida Vob yoki Vahobkent, bo'z, qo'riqdagi qishloq ma'nosini anglatadi deb ta'rif beriladi. Vobkent haqidagi ma'lumotlar Mirzo Bedinning Majmua al-Arqon 18-19-asrga oid vaqf hujjatlarida ham uchraydi. Me'moriy yodgorliklardan shahardagi minora saqlanib qolgan. Minoraning tashqi ko'rinishi ko'p jihatdan Buxorodagi minorai Kalonga o'xshaydi. Vobkent minorasining umumiy balandligi 43 metrni tashkil etadi. Buxoro viloyatining Vobkent tumanidagi Zarafshon daryosining Buxoro viloyati chegarasiga yaqin joyda tarmoqlanganida vujudga kelgan g'arbga tomon oquvchi irmog'i bor. Vobkent aholi punkti nomining shu yerdan oqib o'tuvchi daryo nomiga ko'chishidan hosil bo'lgan. Etimologiyasi Vobkent bilan bir xil bo'lib, bo'z yerdan oquvchi, doimiy katta suv oqimi, qo'riq yerdan oquvchi daryo degan ma'nolarni bildiradi. Vobkent so'zining etimologiyasi haqida bir nechta farazlar mavjud, chunki bu toponim qadimiy bo'lib, uning ildizlari eski turkiy va forsiy tillarga borib taqaladi. Vob Kent. Vob bu so'z eski fors tildan yoki turkiy tillardan o'tgan bo'lishi mumkin. Ayrim manbalarda vob so'zi suv bilan bog'liq bo'lishi mumkinligi aytiladi. Masalan, daryochalar, suv yo'llari. Kent bu esa qadimgi turkiy va fors tillarida shahar, aholi punkti degan ma'nolarni bildiradi. Arabcha, forscha manbalar asosida ba'zi tadqiqotlar vob so'zini arabcha vaab yoki forscha vab so'zlari bilan bog'lab, bu so'zlar suvli joy, botqoqlik yoki sernamlik ma'nolarini berishini aytishadi. Shunday qilib Vobkent sernam yerda joylashgan shahar degan ma'noni berishi mumkin. Aholisi 16 mingga yaqin etnik guruhi o'zbek, rus, tojik, tatar, ozarbayjonlardan tashkil topgan. Buxoroni Samarqand va Toshkent bilan bog'lovchi avtomobil yo'lida joylashgan Vobkent shahri tabiati jihatdan ham go'zal, tarixiy obidalar bo'lgan hudud sanaladi.